hozirgi bizga to'qnashgan muammo oldingi qilingan xatolarni natijasi, xato strategik o'ylanmagan xato rejalarning natijasi samarasini ko'rib turibmiz va tez orada shu 1 yil 2 yil ichida bu narsa hal bo'ladi deb o'ylamayman. Yana bir narsaga e'tibor bermoqchiman. Neft narxi jahon bozorlarida keskin tushib ketdi va shu past miqyosda, past ko'lamda turibdi. Bu degani bu gaz narxiga, tabiiy jahon gaz narxiga, kontraktdagi gaz narxlariga ta'sir o'tkazadi, chunki gaz narxlari neft narxlariga bog'langan. Bu degani eksport tushumlari miqyosi shu pul kamayish boshlaydi, bu byudjetga yetarli darajada salbiy ta'sir o'tkazadi. Shunga bu mana shu narsalarni qo'shganda hozirgi shu vaziyatni va oldingi o'ylanmagan shu strategik xatolarni shu jamini olib qarasa, bunda hali muammolar ko'p. Bitta hali generatorni qo'shgani, lekin bu katta bir natija bermaydi. Shuni oltitasi keyin ishlaganining o'zida ham shu Tojikistonning o'zining Afg'oniston bilan O'zbekistonga azgan-azganidan 1.5 milliard kilovat berishi mumkin. Bu yoz vaqtida faqat. Aqish vaqtida u Tojikiston eksport qilishga hozircha imkoniyati yo'q.